Bugun qaynonam bilan uyda oson tayyorlanadigan kalscha kimbap qildik. Buning uchun kalscha kimchini suvda yaxshilab chayqab tashlab, ozgina kunjut yog'ini qo'shdik. Bodringni esa shunaqa uzun-uzun qilib kesib olib, ozgina tuz solib, 10-15 minutga olib qo'ydik. Biz 4 ta kimbap qilganimiz uchun 4 ta tuxumni chaqib, shunaqa qilib qovurib oldik. Tuxumni shunaqa yuvqa qilib, ikki tomonini yaxshilab qovurib oling. Shunaqa qilib tuxum, kimchi va bodringlarimiz tayyor bo'ldi. O'zbekistondan kelgan sosiskani ham ozgina qovurib oldik. Pishib chiqqan guruchimizga ozgina kunjut yog'idan qo'shib, qovurilgan kunjut va ozgina tuz qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Biz kimbap qilganimizda har safar Bibigo kompaniyasi ishlab chiqaradigan kimdan ishlatamiz. Shunday qilib kimni ustiga guruchni yoyib olib, tuxum, bodring, kimchi va sosiskani qo'yib, yaxshilab o'rab chiqamiz. Xohlasangiz kimbapning ichiga yanada ko'proq mahsulot qo'shsangiz bo'ladi. Mol go'shti, tovuq go'shtiga o'xshagan anslarni qo'shsangiz ham juda ham mazali chiqadi. Bu kimbapning ichiga kichkina baliqchalardan tayyorlangan salatni ham qo'shib yubordik. Shunday qilib yaxshilab o'rab chiqib, ustiga ozgina kunjut yog'idan va qovurilgan kunjutdan ham sepib olsanglar juda ham mazali chiqadi. Biz bugun ikki xil kimbap qildik. Bittasi baliqli, bittasi esa sosiskali. Yoqimli ishtaha.